Assalomu alaykum, Kechtaxta kanalining obunachilari. Bugun 14 yanvar. Yangi taxtalarimiz, yangi стропила miz, дымовка larimiz tushdi. Sifatlari bilan tanishtiramiz. Qani, ketdik. O'rtoqlar, mana narxlarini tanishtirsak, o'rtoqlar, bugun 14 turli стропила mizdan kelgan, 14 turli стропила mizdan keyin, 10 дымовка larimizdan keyin 14 turli стропила miz kamroq qolgan, uni tushirib bo'lishdi usta. Mana shu tushiriladi. Narx, o'rtoqlar, 135 dan sotaydik, 132 qilib berardik. 130 ming so'mdan qilib beramiz, bo'lmasam, o'rtoqlar, hech kim yo'q narxga qilib beramiz. Hamma 132, 133 sotyapti, 130 qilib beramiz. 10 turgan shu 8 стропила, shu bugun ikkala moshinasini 80 dona kitob tumaniga berardik, o'rtoqlar. Sifatlari zo'r, kuz ekan, 100% сосна стропила, o'rtoqlar, ko'rishingiz mumkin, 100% сосна стропила. Usta bor, bu usta bo'lib tushirib beradi. Bu qanday sifatlar? Zo'r, zo'r, sifati ham zo'r, yaxshi, сосна quruq taxta. Mana дымовка larimiz ham juda chiroyli. Zavod, oppoqqina, chiroylikkina quruq taxta. Kelaversin odamlar. Keveringlar. Hozirgina qilib beryapmiz mana shu. 125 mingni. 130 ming, 130 ming. 130 ming so'mdan. 130 ming. Hozir 80 ta kitobga ham berib yubordik. Sifatlari zo'r, o'rtoqlar. 10 дымовка larimiz keyin, zavod дымовка larimiz, o'rtoqlar. Tiniq taxta. 60 ming so'mdan chiqadi donasi, o'rtoqlar. Ko'rasiz, manzil Qashqadaryo Shahrisabz, o'rtoqlar. Obdin hamma narsani narxlarini YouTube'ga qo'yganman, o'rtoqlar. 2025-yil oxiridagi narxlar desanglar, YouTube'ga chiqib keladi. Obdin hamma narsani narxlarini chiroyli video qilib qo'yganmiz, o'rtoqlar. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'ysangizlar, o'rtoqlar, xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa, hamma narsa narxlarini Xudo yana tanishtiraylik desa, YouTube'ga yana katta video qilamiz, Xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'rtoqlar, assalomu alaykum, Kechtaxta kanali obunachilari. Bugun 14 yanvar, o'rtoqlar, Xudo xohlasa, kitob tumaniga tovarlarimiz ketyapti. Mana yangi taxtalarimiz kelgan, o'rtoqlar, mana tushyapti. Shu joyidan mana bu buvaga 80 ta стропила yiriklar ortib berdik. To qanday taxtalar sifatlari? Zo'r ekan, yaxshi bo'ladi. Yoqdimi sizga? Yoqdi. Qolgan odamlarga ham tavsiya berasizmi, tog'a? Конечно да. Ko'rsinmi ha odamlar? Kelaversin. O'zim olib beraman. O'zidan, mashina o'zizdan bor. O'zizga olib ketyapsiz. Ha, o'zimga. Yoqdi? Bo'ladi, zo'r. Yaxshi, taxta sifatlari yaxshi. Ha, Mustafa, sizga ham kattakon rahmat kelganingiz uchun, o'rtoqlar. Mana, o'rtoqlar, 14 ga turli стропила lar ketyapti, o'rtoqlar. Mana yangi joyidan tushgan joyidan, o'rtoqlar, 80 dona ortib berganmiz. Ideal стропила lar. Mana ko'zi kam 100% сосна стропила larni ortib berganmiz, o'rtoqlar. Bu kishi 80 dona ortganlari uchun 130 ming so'mdan qilib berganmiz donasini, 1 metr bor. 130 ming so'mdan qilib berganmiz donasi 80 dona, o'rtoqlar. Keyin mana bu чисто Turkiya to'g'ri Amerikalarimizni 540 metr qilib berganmiz. 10 пачка, o'rtoqlar, 7200 so'mdan chiqqan metri. Ideal reykalar qilib berganmiz, o'rtoqlar. Mana kalta paltasini mana bonus qilib berganmiz, o'rtoqlar. Kalta paltasini qo'shib anaqa qilganmiz, o'sha bonus qilib qo'shib berganmiz. Keyin mana 12 dona дымовка ketyapti. 12 lik дымовка si 60 ming so'mdan chiqadi. Donasi ideal quritilgan дымовка, o'rtoqlar. Isuzu bilan olib borib tashlabdi o'zlarini mashinalari. Sifatlari zo'r, ko'rasizlar. Manzil Qashqadaryo Shahrisabz, chorshanba, o'rtoqlar. Videoga, o'rtoqlar, like bosingizlar, obuna bo'lingizlar. Kunlik yangilangan narxlar bilan yangi videolar chiqaveradi, o'rtoqlar. Ko'rib o'zlaringiz obuna bo'lib ko'rsanglar, kunlik hamma narxdan ogoh bo'lib qo'yasizlar. Qurilish qilmoqchi bo'lgan do'stlaringizga borib qo'yasizlar. Kitob tumaniga ketyapti bu Shahrisabz chorshanbada. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'rtoqlar, mana, o'rtoqlar, bu 1 minut bu. O'rtoqlar, mana Kamar qishlog'iga потолок dedim mana. Karavotga taxta qilib berganmiz, 20 lik taxtani 7 noli kesib berganmiz, mana kesib tayyor qilib berdik bu. Qanday bu sifatlari, uylari? Yo'qmi Zo'r, sizga? yaxshi. Aha. Amin. Alloh sizlar barakalarini bersin. Mana shu qo'llaring dard ko'rmadi. Mana 2025-yil baxtli saodat yili. 2026-yil bundan ham omadlaring bersin, barakasini bersin. Savdolaring martabalaring ulug' bo'lsin. 2026 o'tda kishilar. Bo'pti, bu rahmat sizga ham bu. Rahmat bu. Omon bo'linglar, tinch Bu bo'linglar. kostyumga ham gap yo'q bu kostyumga. Bu o'yiniki yomon kelsa, a bu Putindan tiktirganman. Ha, bu gap yo'q bu. Putin bilan ishlaganmizki. Shu karavotga ham tinchlikka, sog'likka, omonlikka yuring bu. Ha, karavotga. mayli, sog' bo'linglar. Bo'pti, to'liq turasiz, manzil Qashqadaryo Shahrisabz. 20 lik taxtaga o'rtoqlar, 20 lik taxtani qilib berganmiz, 170 mingdan qilib berganmiz. Pol medada karavotga, o'rtoqlar. Ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo Shahrisabz, o'rtoqlar. Bundan ham duvonni oldik.